Bugun 14-iyun respublikamiz bo'ylab oliy ta'lim muassasalariga kiruvchi abituriyentlar uchun test sinovlari boshlanmoqda. Ortimizda turgan bino Toshkent shahridagi imtihonlar o'tkazilishi belgilangan 3 ta asosiy binodan biri. Yoshlik sport majmuasi. Mana bu yo'lakdan esa abituriyentlar test sinovlari boshlanishidan avval tekshiruvdan o'tgan holatda kirib kelishmoqda. O'zbekiston Milliy axborot agentligi voqealar rivojini markazdan uzatadi.